Savob oxiratda eng go'zal libos, mehrdan umidga qurilgan ko'prik. Ulkan ummon emas, minnatsiz tomchi, insoniylik uchun eng go'zal ko'rik. Otangga erta tong berilgan salom, onangga uzatgan bir piyola choy. Shu kichik amalda yashirin savob, jannatning to'ridan beriladi joy. Bemorning holidan ololsang xabar, so'zing malham bo'lsa ko'ngil shifogoh. E'tibor ajib kuy taratguvchi tor, dardmandning ko'ksidan ariydi ohvor. Manzilga har qancha shoshganing onda, keksaga yo'l bersang topasan kamol. Yo'ldagi tikanni chetga olsang gar, umringning bog'ida ko'rmaysan zavol. Jazirama kunda daraxt ostida, qushlarga suv qo'ymoq obi hayotdir. Ojiz jonzotlarga ulashib mehr, bu kichik ezgulik buyuk najotdir. Kulib boq tabassum tekin xazina, muzlagan dillarni eritar zumda. Dardini aytganni jimgina tingla, eng buyuk dalda bor shu sokindanda. Har bir qadamingda savoblar bisyor, izlama dunyodan ortiqcha savlat. Qalbingdan ulashib ozgina mehr, orttirib olgaysan bebaho davlat.